5 kishidan fitr ro'za bermasin. Birinchisi xotin. Erni gardaniga vojib emas, o'zi boyat bersin. Ikkinchisi o'g'liki bolig'di. Bolig'di, o'zi judo bo'lganda otasidan, sarfarast otaga emasdi. Ota o'g'ilni o'zi bersin. Uchinchisi otajonni tarafidan ham bermasin, otani o'zi bersin. To'rtinchisi onasini tarafidan ham bermasin, onani o'zi bersin. Beshinchisi ham ko'proq do'stlar so'raydiki, oyo fomilimni qanniga bachasi bor, ham hanuz dunyoga kelgani yo'q. Qannidagi bachaga ham fitr ro'za bo'ladimi? Bo'lmaydi. 5 kishiga fitr ro'za berishlik gardaningizga vojib emas. Agar ehson qilasiz, o'zingizni tarafingizdan bir tabarru mardonalik ko'rsatasiz, pul berasiz, ba'dan u o'zini tarafidan fitr ro'zasini beradi. U joyi judogona. Fitr ro'zani sohibi nisob, boy kishi ham o'zidan beradi va ham sag'ir avlodlaridan qiz bo'lsin va o'g'il bo'lsin, boshqa hech kimni tarafidan ham fitr ro'za bermaydi. Albatta bir farzand degani tarafidan ham beradi. Bolig'di, qizi bo'lsin, o'g'li bo'lsin, vala devonadi. Aqli joyiga emas, majnundi. Uni shariat muqaddasga mayda tifillarni hisobidan o'tkazadi. Uni tarafidan ham nima beradi nasora? Fitr ro'zasini beradi.